Sen, гандон, necha yildan beri xo'lang arava tortasan bozorda, to'g'risini ayt. 20 yil bo'ldi. 20 yil, yiban xayr, fayzi barakangga qo'tag'im, bir yilda topgan pulingdan hech bo'lmasa onasiga bir 10 kilo 10 kilo kartoshka движение qil, bir nima движение qil, yurma, ёб твою мать, nechaga kirding? 34. 34ga kirding, mo'mayni ko'tiga sikib, qushpolvon, burunduq bilan. Silvestr Stalloneman, Remboman. Bu ketishingda onang olmay bo'lolmaysan, Rembo, xafa bo'lma. Moskva aka chodir taylangan mushukka o'xshab turibsan. Ёб твою мать, 20 yil arava tortib onasini sikay, bironta результат yo'q. Bironta. Sen nima, sen xolang sikay topgan puling hammasini ichaverasan, nima qilasan sen buncha pul nima qilasan? Sezonda 10 million topasan-ku onasini sikay oyiga. Nima qilasan 10 million pulni onasini sikay? Uying bo'lsa kvartira to'lamasang. Mayli onasiga 1 millionni yeb ich. 1 millioniga onasiga свет buyutdan to'la. Qolgan 8 million so'm pulni nima qilasan onasini sikay? Ey Gumbok. Bilmayman. Uzr, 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 uzr. Bizda hali og'iz yopishib bo'lgani yo'q, endi ovqatlanyapmiz biz. Bizda hali vaqt bor. Где-то ozroqgina vaqt bor. Rahmat, братан. Просто Rembo, menga qara, umring o'tyapti. Men senga aytyapman, bir kuni ana shu долбоёб bo'lsa ham to'g'ri gapirgan ekan deysan. 40ga kirganingdan keyin arava tortishga kuching bo'lmaydi. Yosh любой narsada rol o'ynaydi. Itda borku, 40ga kirganingdan keyin borku, yaramay qolasan, seni kim boqadi, пидарас? Hayoting kuyadi-ku, qariliging, qariliging, tushunyapsanmi? Qari bo'lganingdan keyin, kuchdan qolganingdan keyin ishon, o'lganing yaxshi bo'ladi ana shu kuningda, o'lganing.